Assalamu alaykum hammaga xayrli kun. YouTube kanalini ko'ruvchilar, hurmatli obunachilarimiz. Mana bizlar xo'sta gulini olib keldim. Kechagi 40 jo'ramga qo'shib, xo'sta degan gul sorti mana yozuvini o'zinglar o'qib olasizlar, juda uzoq ekan. Mana shu xo'sta gulimiz paketini ichida turibdi mana, ildizi bilan. Kichkina mana ko'karib nima bo'lib turibdi. Buni ekib ko'raylik, endi qanaqa chiqarishini ko'ramiz. Bunu açıp mana bitta ildizi bilan bitta mana ungani ekan, o'zini tuprog'ini mana o'zi yoshroqqa ekaman buni ham men. Hozir bizlarda kun isib ketdi. Isib ketganini hisobiga hozir menda uncha sayajoy yo'q. Sayajoy bari to'la, gullarim zaynit hammasi. Shuning uchun men buni tuvakka ekib, buni ham sal kattaroq qilib olaman. Mana ildizi ham juda uzun ekan. Tuvakka ekib sal katta qilgandan keyin yerga o'zini postoyanniy joyiga o'tkazib qo'yaman. Ungacha joylari ham bo'shaydi gullarimdan. Mana buni tagiga lekada suv quyib olaman. Tuprog'ini namlab olaman. Mana buni ham tuprog'i namlandi. Endi bunga buni qo'yaman. Mana bunga endi mana shu tuprog'i, buni tuprog'i her daimg'inda men mana shunaqa gullarga bir xil tuproq qilaman. O'zimizning yerning oddiy tuprog'i, keyin qum qo'shaman. Qapdagi magazinda sotadigan grunt bor, gullarga soladigan. Ana shu oddiy gruntni qo'shaman. Mana shunaqa qilib barini ekaman men. Gullarim bexato tutib ketadi hammasi. Mana o'zinglarga ko'rsatib boryapman. Mana video obzor qilib boryapman. Ko'ryapsizlar o'zinglar. Mana buni sal chiqizib qo'yamiz. Qumimda perlitlar ham bor ekan, turaversin, namlikni ushlab turadi. Mana ozgina chiqizib qo'ydim boshini, qolganini ko'mib qo'ydim. Buni ustidan yana men har doim tayyorlaydigan magniy, kaliy qo'shib qilaman suvni. Ana shunaqa suv quyapman mana. Suvni sariq suv deb hali buni ham etsanglar, so'rasanglar buni hozirdan ekib ketyapman javobini. Buni ham tuvakning tagidan suv chiqquncha quyib qo'yaman. Boya quygan suvim chiqqan, bu hali chiqmadi. Buni tuprog'im quruq bo'lgani uchun singishi bilan yana ustidan quyib qo'yaman qayta. Buni ham qanaqa o'sib boryapti, qanday bo'lyapti, hammasini video obzor qilib berib turaman. Mana suvini tartib bo'ldi, yana qo'yaman. Shu suvga to'yintirib qo'yish kerak, ildizi nam bo'lishi kerak. Hammaga xayrli kun. Keyingi videolarda uchrashguncha sog' omon bo'linglar.